بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bugun dolzarb mavzular jumlasidan bir savol kelgan. Parallel YouTube va Facebook ijtimoiy tarmoqlarida bu savolga javob berishlik uchun jonli muloqotni boshlayapmiz. Inshaalloh savolga muxtasar qisqa tarzda javob bergandan keyin jonli muloqotdagi birodarlarimizning ham kunga mavzuga aloqador savollariga inshaalloh javob berishga o'tamiz. Savol shu: muslima ayol musulmon bo'lmagan kofir insonga turmushga chiqsa bo'ladimi? Nikohi shar'an, islom aqidasi, e'tiqodi, fiqhiga ko'ra ularning nikohi nikoh bo'ladimi degan savol. Bu savolning berilishida bir qancha turtkilar bor, sabablar bor. Bu sabablardan biri, ko'pchilik birodarlarimiz shohid bo'lgan, guvoh bo'lgan hodisalardan biri, Xitoy Respublikasiga mutlaq Xitoy aholisidan bo'lgan butparast, dinsiz odamga turmushga chiqqan qizlarimizning boshlariga kelgan musibat. 3ga yaqin, 4ga yaqin bo'lsa kerak, ularning holatlari, ahvollari, ularga insoniy munosabatda bo'linmagani, ular ustidan zulm qilingani, ularni hayvondek ishlatilgani, o'zini hirsini qondirishlik uchun ayollarni oyoq ostida toptaganligi, inson tabiatiga to'g'ri kelmaydigan barcha iflos ishlarni ularni ustida tajriba o'laroq amalga oshirganligi musulmon erkakni, xosatan biz o'zbek millatini ham biroz g'ururiga tegdi. Insonni hamiyatiga ta'sir qildi. Bu hodisalarning shunday muammoga ro'baro kelishligining sababi nima edi? Alloh subhanahu va taoloning diniga amal qilmaslik edi. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bu hodisaga bergan munosabatini o'rganmaslik edi. Inson biroz qiyinchilikka tushib qolsa, mol deb, pul deb, mablag' deb biroz yaxshiroq hayot kechiraman, qornim to'q, ustim but bo'ladi degan tushuncha bilan shariatni oyoq osti qilganing oqibatida qizlarimizni bunday vaziyatga tushib qolishligi tajribada ko'rildi. Demak, bundan mana shu turtki ham bor. Demak, qizlarimizni biz umuman tilida musulmonman deb boshqa din vakillari kelib, ularga farqi yo'q, ularda omonatdorlik, bergan va'daga vafo qilish, din, diyonat, vijdon masalalari u qadar muqaddas emas. Ular bir qizni nikohiga olib ketishlik uchun musulmonman deb qo'yishligini deb qo'yaveradi. Ularga qizlaringizni berib yuborganingizdan keyin vaziyatni, ahvolini ko'ryapmiz. Bu birinchi turtki edi. Ikkinchi turtki bor, bu masalaning ikkinchi tomoni, tanganing ikkinchi yuzi. U nima? O'zlari jihod qilyapmiz. O'zbekiston mamlakati kofir, o'tda hamma murtad, u murtadlarning xotinlari bizga hijrat qilinglar, bizga hijrat qilib kelganinglardan keyin vatanda qolgan eringlar kofir, murtad, sizlarni nikohinglar botil, endi menga erga tegasan degan buzuq, fasod fatvolar ham tarqagan edi. Buni ham biz muolaja qilishimiz kerak. Har doim masalaning bir tarafini aytib, ikkinchi tarafini bo'sh qo'ymasligimiz kerak. Bittasida tafrit bo'lsa, ikkinchisida ifrot bor. O'zbekcha aytganda, bittasida haddan oshish bor, bittasida mas'uliyatni o'rnida bajarmaslik bor. Masalalarga inshaalloh Qur'oni Karim oyatlari, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sunnati saniyalari va sahobalarning hayotidan misollar, ummatning ijmosidan bo'lgan fatvolardan misollar keltiramiz. Avvalo, asli masalaning asli muslima ayol, men musulmonman, muslimaman degan qiz kofir bo'lgan, har qanday kofir u, xoh ahli kitob bo'lsin,
xoh butparast bo'lsin, xoh mushrik bo'lsin, mushrikning har qanday turiga aloqador bo'lsin, xoh u dinsiz ateist bo'lsin, birortasiga nikohi joiz bo'lmaydi. Nikohlansa, nikoh aqdnomasi tushmaydi. Nikoh nikohga o'tmaydi. Odamlarning ko'ziga nikohlagandek ko'rinishi mumkin, mushrik bo'lsa er, kofir bo'lsa, ahli kitob bo'lsa, dahriy bo'lsa yoki butparast bo'lsa, ularning nikohi nikoh bo'lmaydi. Bunga dalil Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va la tankihul mushrikina hatta yu'minu. Va la 'abdun mu'minun khayrun min mushriki wa law a'jabakum. Ulaika yad'una ilan nari wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi'iznihi. وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ Sadaqallahul azim. Baqara surasının 221. ayeti. Biz Qur'an-ı Kerim ayetlerini okup, onun ihalesini, havalesini bergenimizde, falan ayet degenimizde, iltimas kılamız, bizni sohbetimizni eşdiyetken biraderlerimiz, imkan kadar ayetlerini özleri hem bir taftiş kıp, tekşirip koyuşsun. Ne fakat mini, başka adamlarını hem. Çünkü biz vaziyatni ko'ryapmiz. Bazı odamlar oyat o'qib, odamlarga oyatdan da'vat qilayotganga o'xshab, ma'no aytayotganda oyatda umuman yo'q narsalarni gapirib yuborishyapti. Arab tilini bilmaydigan odam oyatdan dalil keltiryapti, shunaqa qilishim kerak ekan deb, keyin qurbon bo'lyapti. Buni ham vaqti kelgani uchun vaziyat bo'lganligida ogohlantirib ketishimiz kerak. Baqara surasining 221. oyati. Alloh taolo aytayaptiki, mushriklarga mushriklarga nikohlanmaydi ayol, musulmon ayollarga mushriklar bilan nikohlanishlikni man qilyapti. Hatto yu'minu, hatto o'sha mushriklar iymon keltirgunlaricha. Ular iymon keltirsa, haqiqiy ma'noda yolg'on emas, tajribada ko'rinib turibdi, iymon keltirdi, hayotini o'zgartirdi, musulmon hayotga o'tdimi, u bilan nikohlasa joiz. Lekin mushrik holatida u bilan nikohlanib bo'lmaydi. وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِنْ مُشْرِكٍ Eğer kul bulsa da Müslüman erkek, azat bulsa da müşrik erkekten afzal turadı. Nikah bağırası da. وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ Gerçi sizlerini o müşrik aceplentirse de, pulu barligi, cismi çıraylıligi, kurkemligi, hayatı yakşiligi sizlerini aceplentirse de, Qur'on-i Karimning oyatidagi taqqos musulmon qul bo'lsa, u ozod bo'lsa-da, uning ozodligi sizni ajablantirsa-da, sizga joiz emas. Muslima ayollarimiz ular bilan nikohlanishi joiz emas. Nimaga? Ulaika yad'una ilan nar. Mushriklar jahannamga da'vat qilishadi. Jahannamga chaqirishadi. Wallohu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi'iznihi. Allah subhanahu va taolo o'zining izni bilan jannat va mag'firatga chaqiradi, da'vat qiladi. Va yubayyinu ayatihi. Alloh taolo o'zining oyatlarini insonlar uchun mana shunday qilib bayon qilib beradi. La'allahum yatazakkarun. Shoyat tazakkur, shoyat bu eslatmani olsanglar, nasihat olsanglar deydi. Mana bu oyat Qur'oni Karimdagi musulmon, muslima qizlarimizni kofir bo'lgan, mushrika bo'lgan, dinsiz bo'lgan odamlar bilan nikohlanishligi joiz emasligiga dalil. Imom Tabari bu oyatni ya'ni tafsirida aytgan ekanlarki, innalloha qad harrama alal mu'minati an yankihna mushrikan ka'inan man kana al mushrik. Alloh subhanahu va taolo mu'mina qizlarimizni, mu'mina ayollarimizni mushrikning har qanday turi bilan nikohlanishligini harom qildi. Müşrikini her kandayı turu, müşriklerinin turları var. Mesela deyelik ahli kitaplarını hem müşrik deyildi. Çünkü ulardan taifeler İsa aleyhisselamını Allah deydi, Allah'ın oğlu deydi. Meryem anamızın Allah'ın hatını deydi. Feriştelerini Allah'ın kızı deydi. Bunlar Allah'ın üçten bittesi üçlük deydi. Bunlar şirk. Lakin ahli kitap manası da şirk. Müşrikler. Yahudiler Uzayr aleyhisselamını Allah'ın oğlu deydi. Bu ham şirk. Bularını demek müşriklikte
İslam bilen bazı alakaları ki icazat verilgen müşrikler bunlar. Şu ahli kitap bulgen Nasrani, ahli kitap bulgen Yahudilerinin ayollarını alış caiz bizge. Müslüman erkekler onların ayolları bilen nikahlanışlığı caiz. Yani fazilet manası da yok. İslam ulamalarının akseriyeti cumhuru ahli kitap ayollar bilen nikahlanışlığını makruh de biledi. Caiz fakat makruh. Yaxşı kurulgan halatmaz. Bazı vaziyetler var. O'zi muslima ayollarimiz ersizlik ko'payib ketsa, muslima ayollarimizning nikohiga qiziqish kamayib ketsa, muslima ayollarimiz bevalari xalq ichida ko'payib ketsa, erkaklar boshqa din vakillariga qiziqib ketishligi yaxshi emas, makruh amal. O'zimizni muslima ayollarimizni olishlari kerak. U shariat ularni, ya'ni muslimalarimizni nikohsiz qolishlariga yo'l qo'ymaslikni buyuradi. Sahobai ikromlarning odatlari bir ayol beva qolib ketsa, uning iddasini chiqishini kutib turishardi. Islom jamiyatida, musulmon xalqlar orasida beva ayol yurishligi islom erkaklariga nisbatan nomus hisoblangan. Beva ayol bor xonadonda gap-so'z ko'payadi. Beva ayolga nisbatan ta'na ko'payadi. Beva ayolimizga nisbatan ta'na musulmon erkaklarning shaniga yaxshi bo'lmaydi. Bugun o'zining xalqini, o'zining millatini yomon otlik qilishlik oqibatida bu YouTube kanali bormi, Facebook kanali bormi, qayerda bo'lsa ham o'zining podpischigini ko'paytirish uchun o'zini millatini fohisha deyotgan odamlar nomussiz, hamiyatsiz odamlar. Bularda islom g'ururi, islom shaxsiyati shakllanmagan odamlar. Bular har qanday vaziyatda o'zlarining atrofidagi odamlarni hayajonlantirib ko'paytirish uchun xohlagan gapni gapirib, millatimizni fohishaga chiqarishdan top tortmayotgan odamlar. Hijrat mavzusida O'zbekistondan hijrat qilish joizmi? Ya'ni vojibmi? O'zbekiston kufr davlatimi degan savolga javob o'laroq, yo'q, O'zbekiston musulmon xalqi, musulmon davlati hisoblanadi. İslom diyori hisoblanadi, chunki buning aholisining 95% musulmonlar desan, shuni kesib olib turib, yo, O'zbekiston fohishalar yurti deb tarqatyapti, o'zini musulmonman degan, dinga da'vat qiladigan odamman degan kallasi bilan yiqilgan shoir. Davolanmagan keyin. O'zi qiziq gap bor o'zi. Shunaqangi shig'ir shoirlar haqida. Yozuvchi yoshligida kalla bilan yiqilsa, yaxshi davolansa yozuvchi bo'lar ekan. Davolamasdan qo'yib yorsa shoir bo'lar ekan, shunaqa shig'ir shoir. O'sha shig'ir shoirlar islom ummatining ayollarini fohishalar tarqatib yotibdi deb atrof chekalariga informatsiya tarqatishligi bu nomussizlik, hamiyatsizlik. Islom ummati ayollarining nomusiga mas'ul erkaklar. Bitta ikkita podani ichidan chiqqan tirraqi buzoqlarga e'tibor qaratmaslik kerak. Ular sababidan butun boshli millatimizning hamiyatiga til uzatadiganlarga qo'shilmasligimiz kerak. Shuni gapini tarqatib yurgan odamlar, hamiyatingizni bir tekshirib qo'ying. Nima qilyapsiz siz? Opangiz, singlingiz, ayolingizga nomus bo'ladigan gapni olib keltiryapsiz. Aksincha biz nima qilishimiz kerak? Beva ayollarimizni darhol musulmon erkaklar bilan nikohlanishiga harakat qilishimiz kerak. Hargiz mushrik bilan nikohlanishlikka yo'l qo'ymasligimiz kerak. Oyati karima shunga ishora qilyapti. Tabariyni tafsirini xulosasini gapirdim. Bundan tashqari Imom Qurtubiy ham bu haqida alohida gaplarni aytgan ekanlar. Oyati karima boshqa bir oyati karima bor. Hargi yuqorida ishora qilganimdek Mumtahana surasining 10-oyatida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ilal kuffari la hunna hillul lahum wa la hum yahilluna lahun. Sadaqallohul azim. Bu o'sha Makka-i Mukarramadan hijrat vojib bo'lgan paytida Makka dorul kufr edi. Mushriklar musulmonlarning e'tiqodlariga tajovuz qilib ularning jonlariga suiqasd qilgan davrda Nabiy sallallohu alayhi va sallam musulmonlar bilan birga Madinai Munawvaraga hijrat qildilar va Badr g'azotida hijrat qila olmay qolgan musulmonlar mushriklarning safida musulmonlarga qarshi jang qilishga majburlangandan keyin o'sha kufr diyorida musulmonlar qolishligi to'g'ri emas,
Kim ularını içinde kalsa ular bilen bille degen manada tahditler, hadisler aittiler. Oşa peytlerde Mekke-i Mukarreme'den yani kafirlerinin diyarından kaçıp kelgen ayollarını Allah subhanahu ve ta'ala imtihan kıp görüşlükke buyuruyordu. Eğer ularının mumun ikenliklerine anıt işançingiz bulsa فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ اِلَى الْكُفَّارِ kafirlerine kaytarıp yuvar varmayın onu diyordu. Mana şu ayet, mana şu ayetten fukahalarımız icma bilen gapirib aytishadi ki kafirge nikahlengen ayol Müslüman bolsa ularının ortasında nikah sakit bo'ladi. Bu aniq kafirge. Aniq müşrik bo'lgan aniq kafirge bu. Yani onun tavili bor hali taftish qilib o'rganilmagan masalalarga alakası yok. Bunu nimaga men urg'u beryapman? Xuddi şu ayeti kerimeni dalil qilishib O'zbekistonni kofirlar mamlakati deb O'zbekistondan qochib ketgan yoki ularning oldiga ularning aldoviga uchib borgan ayol bechora qizlarimizni seni eringdan nikohing soqit bo'ldi, O'zbekistonda hammasi murtad, ka endi menga nikohga tegasan deb olishdi. Unisi o'lib ketsa ikkinchisiga berishdi, unisi shahid bo'ldi deb uchinchisiga berishdi. Bechora kimdan farzand ko'rganini ham bilmay qoldi oxir o'sha ayollarimiz. Bugün hadir afsuz nadomat qilib o'tirishib chegaradi. O'tirishibdi hadir, IŞİD'ga borib qo'shilganlar, qaytib O'zbekistonga ham kelisha olmayapti, uchinchi davlatga ham borisha olmayapti. Butun dunyo siyosati bularni ustida o'zlarini jokerlarini kartalarini o'ynab o'tirishibdi. Amerika Germaniyaga san olasan bularni deyapti, Germaniya men olmayman, Yevropa ittifoqi bularni olsin deyapti. Turkiyaning chegarasida o'tirishdi. Tojikiston ularni olmayman deyapti, Azerbaycan olmayman deyapti. Kanada'dan qancha-qancha musulmonlar ishlikka qo'shilgan ayollar bechoralar 15 yoshimda kelganman deyapti. 3ta erga tegdim, 2ta erim o'ldi ko'zim oldida deyapti. 3-chi erim bilmayman qattaligini. 3ta bola bor, 2ta bolasi o'lgan. Mana shu islom asoslarining asl manbasidan bexabarlikning oqibatida yuzaga chiqayotgan fasodlar. Nima Alloh taolalarni bizlarga alohida Qur'oni Karim oyatlarda ta'lim beradi. Fasodga uchramasligimiz uchun, o'ta og'ir vaziyatlarga tushib qolmasligimiz uchun Alloh subhanahu va taolo oyati karimalarida buning oldini olib, harom bu deyapti. Demak, kofir bilan nikohimiz, ayollarimizning nikohlanishi harom bu ikkinchi oyatning daliliga ko'ra. Ikki marta qaytaryapti Alloh taolo. La hunna hillul lahum deyapti. Ayollarimiz kofirlarga halol emas. Şunu özü kifaya idi. Lekin kaytattan yana velahum yahilluna lahun deyipti. Yana kaytattan ikinci tamamen aytayapti ki ular ham bizning ayollarimizga halolmas. Ayollarimiz ularga halolmas. Ular ham bizning ayollarimizga halol bo'lmaydi. Nisa surasida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. وَلَيْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِر۪ينَ عَلَى الْمُؤْمِن۪ينَ سَب۪يلًا Allah subhanahu wa ta'ala kafirlerinin faydasiga mu'minlerinin üstüden yani hukumrallik, mu'minlerinin üstüden seyyidlik makamını vermegen. Ularga şunaqa yol yok. Bu ayeti kerime o işe ayol kişi her daim irinin kol astıda bo'ladi. Müslüman ayol, Müslüme ayol kafirning qo'l ostida bo'lishligiga ijozat yo'q. Bu oyat o'sha ma'noda keltirilgan. Qur'oni Karimda o'sha ayol erining qo'l ostida bo'lishligi faqatgina musulmonlarning tabiatiga tegishlik, musulmonlar bu kashfiyotni ijod qilgan deb ko'rsatmaslik kerak. Bugun ayol kishini teng huquqli biz erim bilan teppa-tengman deb teppa-teng tashlashayotgan xotinlarni aytmayapmiz. Bu tabiat barcha millatlarda bor. Qur'oni Karim bunga ishora qilib Yusuf surasida o'sha Yusuf alayhi salatu vasallamga fitna qilgan ayolni Yusufni yolg'iz o'zining xonasiga, o'zining yotoqxonasiga chaqirgan paytida Yusuf alayhi salatu vasallam qochadilar. Qochib borganlarida eshikni oldida va alfa ya sayyidaha ladal bab oyati bor. O'sha
Hatunning seyyidi deyapti mana Qur'on. Xotinning sayyidi deganda eri ya'ni. Sayyid xo'jayin degani, bosh qo'l ostidagi odam. Sayyidim degani xo'jayinim degani o'zi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam sayyidul qavm xodimuhum deganlar. O'sha Rim elchilari kelgan paytida musulmonlarning jamoasini qarashsa, bittasi bittasidan farqi yo'q, ya'ni toj kiyib olmagan. Ularning madaniyatida podshoh toj kiyib olgan taxtda o'tirish kerak. Lekin musulmonlarning payg'ambari bilan kelib gaplashmoqchi, qarasa sahobalar o'tirishibdi. Ularni orasida Nabiy sallallohu alayhi vasallam muborak qo'llari bilan sahobalarga ovqat yediryaptilar. Bular kelib hayron bo'lishgan. Man sayyidul qavm degan kelib. Bu jamoatning sayyidi kim, xo'jayini kim? Deganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam qisqa kalimalar bilan ularga ishora qilib gapirganlar. Sayyidul qavm xodimuhum deganlar. Qavmning xo'jayini ularning xizmatkori. Bir qavmga xo'jayin bo'lmoqchi bo'lsangiz, ularning xizmatiga labbay deb turishingiz kerak. Bu ma'no qiyomatga qadar o'zgarmaydigan inson profiliga, sayyidlik profiliga eng yaxshi baho sifatida qo'llanilgan va haligilarga xizmat qilib turganlari ichida man sayyidman degan ma'noni ifoda qilganlar. Demak, sayyidlik xo'jayinlik, uning qo'l ostida bo'lishlik uchun ayol eri musulmon bo'lishligi shart, shunga dalil sifatida buni keltirishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qizlari Zaynab radhiyallohu anhoning ayollari mushrika bo'lgan. Makka mukarramada qolib ketgan, Badr g'azovatida kelib asir tushadi. Badr g'azovatida kelib asir tushgan paytida o'sha keyin unga fidya to'lab ozod qilishgandan so'ng u musulmon bo'lib qaytib keladi Madina Munavvaraga. Kelganda payg'ambar alayhi salatu vassalom ularning nikohini davom ettirib yuboradilar. Mana shu to ungacha bo'lgan paytda ajratib qo'yib, keyin ularning nikohini davom ettirganlari u mushrik holatda ularning nikohi joiz emasligiga dalil sifatida keltirishgan. Shuning uchun arablarda shunaqa gap bor. Al-mar'atu ala dini zawjiha. Ayol erining dinida bo'ladi. Ya'ni eri qanday fikrli, tabiatli inson bo'lsa, ayol o'zining uyida ko'rsatgan fikr, tabiat, siyosatlaridan mahrum bo'lib, erining izmiga bo'ysunishga majbur bo'lib qoladi. Shuning uchun din masalasida, e'tiqod masalasida oliy bo'lgan din past bo'lgan dinning qo'l ostida turishligi to'g'ri emas. Islom oliy dindir. Al-Islom oliydir, undan oliy bo'linmaydi. Shundoq ekan, muslima ayol kofir bo'lgan mushrika, mushrik bo'lgan boshqa din vakillariga nikoh ma'nosida halol bo'lmaydi. Yuqorida oyatni aytdik. Hadis shariflardan ba'zi misollarni keltirdik. Imom Buxoriyda Ibn Abbosdan bo'lgan rivoyat bor ekan, shuni o'qib qo'yaylik. Ibn Abbos aytadilarki, "Ida hajaratil mar'atu min ahlil harbi lam tuxtab hatta tahid va tathur. Fa iza tahurat halla lahan nikah va iza ja'a zawjuha qabla an tankiha ruddat ilayhi." Imom Buxoriyning rivoyatlarida Ibn Abbos aytayaptilarki, ayol kishi hijrat qilsa kofir diyoridan. Bu haligi yuqorida aytganimizdek, Makka-i Mukarrama oldin kofirlarning, mushriklarning diyori edi. Kofirlarning diyoridan hijrat qilsa, unga sovchi bo'lmay turasizlar. Toki u bir hayz ko'rib pok bo'lgunga qadar. Agar pok bo'lsa, unga nikoh joiz bo'ladi. Agar uning eri ham kelsa, uni erini o'ziga qaytarib beriladi, deyaptilar. Mana shu hadis ba'zi masalalarning chigalini ochish kerak. Ya'ni o'sha hadisdagi ko'zlangan Dorul Harbdan murod u Makka-i Mukarramaning to fathdan oldingi vaziyati edi. Bu hadis
Bu hadiselerden keyin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'ni fath kıldılar ve uşa fath günüden keyin Mekke'den hicret kılıçlık yok dediler. La hicrete ba'del fath dediler. Demek Müslüman fath kılgen diyarlar, Müslüman ahalisi yaşayıp durgen diyarlar hargiz hargiz kafir diyar değil miydi? O joydan mahramsız ayollar ko'chib ketishligi, hijrat qilishligi joiz bo'lmaydi. O'zining siyosiy tushunchasini qo'llab-quvvatlashlik uchun O'zbekistonga o'xshagan musulmon diyorlardan chiqib ketayotganlar diniy bu qilayotgan ishlariga libos kiydirishga harakat qilishmasin. Bu og'ir fasodlarni keltirib chiqaradi. Nimaga? O'zbekiston diyorini kofir diyor desa unda hijrat vojib bo'lib qolardi. Shuni o'zi maqsad shu o'zi. Havorijlarning gap so'zlariga e'tibor qarassangiz, ular sizga men kofir demayman, takfir qilmayman deydi, lekin O'zbekiston diyorida yashayotgan musulmonlarni, xossatan peshvo imomlarni, xossatan O'zbekistondagi sistemani kofir deyishlikdan hech qachon qaytishmayapti. Bular takfiriylar. Jamiyatni kofir deyish, butun boshli bir xalqni murtad deyish, bu ishni qildi kofir bo'ldi deyish xatarli. Uni xatari nimada? Mana bunga o'xshagan narsalarda. Ayollarning nikohi bizga joiz bo'ladi, o'tdan hijrat qilishinglar kerak, kelinglar men sizlarni nikohlab olaman degan buzuq fasodlar orqasidan juda katta islomga, musulmonlarga zararlar keladi. Demak, oyati karima, hadisi shariflar, sahobalarning aytgan gaplariga ko'ra bu harom amal hisoblanadi. Ma'qul aqliy ma'noda ham, mantiqiy ma'noda ham ulamolar bunga dalillar keltirishgan. Yuqorida aytganimizdek, ayol kishi har doim erining qo'l ostida bo'ladi. Muslima ayol kofirning qo'l ostida bo'lishligi joiz emas. Buni biz teologik jihatini aytyapmiz. Ya'ni islomning matnlar bilan o'rtaga qo'ygan asosi. Harom. Haromning ortidan katta-katta fasodlar yuzaga chiqqanligi uchun Alloh taolo harom dedi. Endi tajribada, praktikada bugun bu fasodga ro'baro kelyapmiz. Oyatga amal qilmagan, hadisga amal qilmagan ayollar, qizlar, oilalar o'zlari juda katta muammoga kirib qolganlaridan keyin, fasodning kattasiga ro'baro bo'lganlaridan keyin tavba qilishyapti, yig'lashyapti, muammoning ichidan turib dod deyishyapti. Haqmi islom? Islom haq. Islomning ko'rsatmalariga shuning uchun amal qilishdan oldin, bir amalga kirishishdan oldin islomning ko'rsatmalarini o'rganish kerak. Ahli ilmlardan maslahat olish kerak. 5 kunlik dunyoda qornini o'ylab turib, butun boshli dinini, nomusini, hamiyatini boshqa dinga, boshqa bir tuzumlarga sotib yormaslik kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bunday masalalarda hassos bo'lishimizni o'z nomusimizni, o'z hamiyatimizni o'zimiz himoya qilishimizda rujulatimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi barakotlar bersin. Gapni cho'zib o'tirmayman. Bu savol bo'yicha inshaalloh qisqacha muxtasar xulosa shu. Demak, muslima ayollarimizning kofir mushrik bo'lgan har qanday turdagi boshqa din vakillariga nikohi joiz emas. Musulmon erkaklarimizga kofir bo'lgan, mushrik bo'lgan ayollarni nikohlashi joiz emas, illo ikkita toifani joiz. Bittasi yahudiylar, ikkinchisi nasroniy bo'lgan, diniga mansub bo'lgan ayollarni nikohlashimiz joiz. Chunki ular bizni fiqhiy nikoh masalalarida fiqh, ya'ni amaliyotlari mushtarak, bir xil. Ularda ham shu bizni amaliyotimiz, ularda ham nikoh masalalarida o'zgarish yo'q. Uni aqidasi, e'tiqodi, tushunchasi ixtiyorida bo'ladi, nikohlab yashash mumkin. Lekin ayollarimiz ularga joiz emas. U ahli kitob bo'lsin, xoh butparast bo'lsin, xoh dahriy bo'lsin, joiz emas. Bunday masalalarda biz e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Uchinchi masala, tanganing ikkinchi tarafi O'zbekiston yurtlarini kofir yurti deb, bu mamlakatdan qizlarimizni, ayollarimizni hijrat qilishlikka qo'shtirno ichida da'vat qilib, hijrat diyori deganda o'zlari o'tirgan urush o'choqlarini yoki o'zlari o'tirgan boshqa bir qo'shtirnoq ichidagi demokratik davlatni aytib,
Kızlarımız borsa özünü nikohiga olayotganlar fasodning üstüge fasod ish qilishyapti. Bular fasodni shariat matnlaridan foydalangan uslubda qilishyapti. Bularga aldanmaslik kerak. Hanafiy mazhabiga ko'ra er yo'qolsa, o'sha erning yoshidagi erkaklar o'lib ketgunga qadar taloq tushmaydi ayolga. Musulmon u. O'zbekiston xalqi musulmon. Aroq ichib qo'ygan odam, zino qilib qo'ygan odam, o'g'irlik qilib qo'ygan odam kofir bo'lmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning gaplarining ustiga gap gapiryapti xavorijlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Man qala la ilaha illalloh dakhala al-janna" dedilar. Kim la ilaha illalloh desa jannatga kiradi dedilar. Shunda Abu Hurayra aytadilarki, yo Abu Zar radhiyallohu anhu aytadilarki, va in zana va in saraq dedilar. Zino qilib o'g'irlik qilsa ham dedilar. Va in zana va in saraq dedilar. Ha, o'g'irlik qilsa ham, zino qilsa ham la ilaha illalloh desa jannatga kiradi. Abu Zar yana boshlarini egib, o'g'irlik qilib zino qilsa ham dedilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'g'irlik qilib zino qilsa ham dedilar. Uchinchi marta yana egilib, o'g'irlik qilib zino qilsa ham dedi Abu Zar. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam Abu Zarning burni yeriga tegsa ham jannatga kiradi dedilar. Bu islom dinining shoriyasi, joriy qilayotgan zotni gapi. 95% O'zbekiston xalqi musulmon desa, zinokor fohishani ko'rsatib, bu gap botil deyishlik uchun bu men payg'ambardan ustunman degan da'vo bu. Bu da'voni qilgan odamning sharlatan ekanligi ma'lum. Shu bilan ma'lum bo'ladi, bashara ochiladi kimligi. Shuning uchun o'zbek xalqini, boring tojik xalqini musulmonlar tomonidan fath qilingan va aholisining aksari musulmon bo'lgan yurtlarni kofir deyishga, bu yurtlarni fohishalar yurti deyishga harakat qilayotganlar nomussiz, hamiyatsiz, xavorijilik bilan balolangan qalbiga shu kasal virusi yuqqan odamlar. Ehtiyot bo'lish kerak bulardan, bularning xila nayranglariga aldanmaslik kerak. Bir ukamiz bor, juda chiroyli o'xshatish qildi. Bu Hizbut Tahrir jamoasi haqida shu kunlarda mavzular trend bo'lyapti, aytib ketay. Chiroyli o'xshatish haqiqatda Hizbut Tahrir jamoasi demokratiyani kufur deydi. To'g'rimi? Ha, demokratiya kufur. Biz ham aytamizki, demokratiya o'zi aslida kelishilgan sistema emas. O'zbekiston demokratiyani mutlaq boshqacha tushunadi, tushuntiradi. Biz demokratiyamiz bu deydi. Turkiya umuman boshqacha, Yevropa umuman boshqacha. Misrning demokratiyasi umuman boshqacha. Misrda demokratik saylovda yutib chiqqan odamni ag'darib yuborishdi. Shuni demokratiya deyishdi. Yevropada ikkita erkak nikohlansa demokratiya shu. O'zbekistonda u joiz emas. O'zbekistonda shuni joiz emas deganligi uchun demokratik davlat emas O'zbekiston deydi o'sha Yevropadagilar. Hizb-i Tahrir nima deyapti? Demokratiya kufur deyapti. Demokratiyani kufur degan Hizb-i Tahrirga eng ko'p bag'rini ochgan, quchoq ochgan davlatlar demokratik davlatlar. Yevropada Hizb-i Tahrirga hech kim hech narsa demaydi. Rasman ular ochib davom etadi. Nimaga? Demokratik qonunlardan foydalanib, o'sha joyda ildiz ota oladi ular. Lekin demokratiyaga to'laqonlik amal qila olmayapti diktatura degan davlatlarda bularni qamaydi. Chiroyli xulosa shuki, Hizb-i Tahrir jamoasi o'zining imib turgan onasini kofir deyapti. To'g'ri, u ma'noda men fiqhiy tomoniga kirmayapman, mantiqiy tomonidan aslida aybni o'zlarini ustida ekanligiga ishora qilyapman. Bizni ayblashyapti-yu, O'zbekiston xalqini, musulmonlarni, ularga erishmaganlarni ayblayapti-yu, tog'utga xizmat qilyapsan, unga xizmat qilyapsan, bunga xizmat qilyapsan deb ayblashyapti-yu, lekin o'zlariga bo'ldi. Xo'p, shunaqa deb ayblashyapti-yu, bu sen tog'utga xizmat qilyapsan, tog'utni quchoqida o'tiribsan deb. O'zlari qatta o'tiribdi shular.
Bittesi Norvegiya'da oturuptu. Bittesi Şvetsiya'da oturuptu. Ular halifanın kucağında oturuptu mu? Etibar bergen bolsayı şuna kangi yani ziddiyetler var. Kızık bir misal Safiyuddin Al-Hindi degen adam ötkenler. Bu kişi Tabakat-ı Şafi'iyye'de İmam Subki bu kişinin keltirgenler Şafii mezhebinin namoyandalardan fakih, mutakellim, acayip insan bo'lganlar. Fakat hatları juda xunuk ekan. Yozgan hatları o'ta xunuk ekan endi shu chumolini siyohga botirib qog'ozga qo'yib yuborsa shunaqa yozuv yozarkanlar xullas. Atroflaridagi u kishining zamillari ham darslari aytarkanlarki, olim odamsiz, biroz xatga shug'ullansangiz bo'lmaydimi? Shunchalik xunuk xat yozasizmi? Deb malomat qilishaverar ekan. Bu kishi bir kim bozor aylanib yursalar bir kitobni ko'rib qoptilar. Kitob o'ta xunuk yozilgan ekan. Shuni sotib oldilar endi. Sotib olib menga malomat qilganlarga ko'rsataman, mana mendan ham xunuk yozadiganlar bor deb ko'rsataman deb kitobni olib borib uylarga borib o'qib chiqsalar, kitobni oxiriga borganda bilibdilar, u kitob ham o'zlarida kitoblar ekan. O'zlari yozgan ekanlar uni ham. Bu misol tariqasida qiziq holatda, o'shaning uchun birovni ayblayotgan odamlarga yaxshi e'tibor qarating, aslida ular o'sha chuqurni ichida o'zlari o'tiribdi. Bizga tog'ut amal qilyapsan sanlar deyotganlar aslida bu gaplarning dalili yo'q. Biz musulmonlar uchun, xalqimiz, millatimiz uchun islomning ilk ta'limotlarini o'rganishlarida qo'limizdan kelgan harakatimizni qilyapmiz. Qiyinchiliklar, muammolar bizni muammoyimizni harakat qilyapmiz. Lekin ular singari Shvetsiyaga borib o'tirib olgan joyimiz yo'q. Bular singari men hijrat qildim deb Turkiyaga borib 3-chi davlatdan boshpana so'rayotganimiz yo'q. Asli kufr bo'lgan mushrik bo'lgan ahli kitoblarning mamlakatdan boshpana so'rayotganimiz yo'q. Shuning uchun solishtiryapganda bu narsalarga bizni teng qilmanglar. Demak, xulosamiz shu. Alloh subhanahu va taolo qizlarimizni musulmon erkaklardan xaridorlari chiqishini nasib qilsin. Haqiqatda beva ko'p hozir. Bularni baxti, saodati uchun yo'li ochilsin. O'sha har turli buzuq, fohisha ishlardan ko'ra halol nikoh bilan Allohdan barakot so'rab to'g'ri yo'lga yurishliklarida Alloh subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Nikohda baraka bor. Nikoh rujulati bor, erkak odamlarning ishi. Zino bu pastkashlarning ishi. Nimaga? Zinoda nafsini qondiradi, ketdi bo'ldi. Mas'uliyat yo'q. Lekin nikohda uni kiyim kechagi, turar joy, farzand tug'ilsa unga nisbatan mas'uliyatlarini his qiladi. Shuning uchun nikohni Alloh subhanahu va taolo muqaddas dedi, mas'uliyatli dedi va nikohni halol dedi. Bu halolga intilishimiz kerak. Muslima qizlarimizni mushrik bo'lgan, kofir bo'lgan birorta boshqa din vakillariga berishligimiz joiz emas. Alloh subhanahu va taolo aytgan gaplarimizni manfaatli qilsin.